Assalomu alaykum aziz yurtdoshlarimiz, aziz kuzatuvchilarimiz. Ko'pchilik ayollardan murojaat bo'ladi bizga. Men shuning uchun ayollarga bugun bilimni berib o'tmoqchiman. Ya'ni o'zingizni aldashdan charchadingizmi? O'zingizni aldashni bas qilish vaqti yetib kelmadimi deb sizga savol bermoqchiman. Ya'ni nima degani? Hozir o'tib ketadi, hali o'tib ketadi. Men chiday, men sabr qilay, u qilay, bu qilay, yaxshi bo'lib qolar, o'tib ketar deb turib, atrofingizda bo'layotgan kamsitilish, xo'rlanish, mensimaslik, aldanish va hokazolarga faqat ko'z yumib, ichingizga yutib kelyapsizmi? E'tibor bering. Bu sizni hayotingizni yanada yomonlashtirishi aniq, lekin hech qanday yaxshilamaydi. Sabr qilish bu yaxshi, go'zal amallardan biri, lekin undan ham go'zallari nima? Tafakkur qilish, aql yuritish. Hayotingizda bo'layotgan vaziyat, voqealar ustida tafakkur qilib, aql yuritishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni siz nega meni hayotimda shunday voqealar berildi? Ya'ni bu meni hayotimga darslik bo'lib kelgan. Men bu hayotimda bo'layotgan vaziyatlardan go'zal xulosalar olaman va aql yuritaman, tafakkur qilaman deb turib o'zingizni o'zgartirishni boshlashingizdan hayotingiz ijobiy va yaxshi tomonga o'zgarishni boshlaydi. Men yuqorida ayollar mavzusida kamsitilishi, xo'rlanishi va hokazo shunaqa holatlarda videorolik chiqargandim. Ko'pchilik ayollar noshukur erkaklar, unaqa erkaklar, bunaqa erkaklar deb kommentariya izoh yozib qolgan ekanlar. Bu mutlaqo noto'g'ri kommentariya, mutlaqo noto'g'ri talqin qilish, noto'g'ri tushunish hisoblanadi. Nega? Bitta narsa, nima uchun sizni hayotingizda shunday kamsitadigan, sizni mensimaydigan, sizni xo'rlaydigan kirib keldi? Yo'kida loqayd, ish yoqmas, ish qo'ldan kelmaydigan erkak kishi sizni hayotingizda. Balki sizda erkaklik energiyasi bordir. Balki siz hammani mas'uliyatini o'z bo'yniga ola oladigan inson bo'lishingiz mumkindir. Balki siz ichingizdan bu dunyoga meni mutlaqo keragim yo'q degan e'tiqod bilan yashab kelayotgan bo'lishingiz mumkin. E'tiqod deganda, ya'ni sizni ishonchingiz. Siz shunday ishonch bilan yashab kelayotgandirsiz. Men buni bilmayman. Men aynan siz bilan suhbatlashib, konsultatsiya jarayonida men sizga tashxis qo'yaman. Raskopka sessiya jarayonida esa mana shu muammoga yechim topiladi va yechim topib siz bilan birgalikda bajariladi. Tushunyapsiz-a? Erim aybdor, u aybdor, bu aybdor, atrofimdagilar aybdor yokida men aybdor. Bu yechim bo'la olmaydi. Bu yechim bo'la olmaydi. Sizni hayotingizda hozir sodir bo'layotgan voqeani siz anglab, siz bartaraf qilmasangiz, hech qanday yaxshi vaziyat hayotingizda bo'lmaydi. Chunki bu siz uchun hayotingizda bu sinovlar sizni darsingiz. Eringiz ham o'z vazifasini bajaryapti, qaysidir ma'noga. Siz ham o'z vazifangizni bajarishingiz kerak. Tushunyapsizmi? Shikoyat qilishni, nolishni bas qilishingiz kerak. O'z ustingizda ishlab, aql yuritib, ilm o'rganishingiz kerak. Agar u hayotingizdagi bo'layotgan vaziyatlarni anglay olmay, tushunmayotgan bo'lsangiz, mutaxassis tomonidan birgalikda ilm olib, hayotingizni ijobiy tomonga o'zgartirishingiz mumkin. Inshaalloh sizlarga yangiliklarim juda ko'p. Inshaalloh kelasi videoroliklarimda inson o'zini qanday sevish kerak, o'zini sevish qanday bo'ladi va o'zini holatini qanday yaxshilashi mumkin. Bular bo'yicha ham juda ham chiroyli va foydali, manfaatli bilimlarni berib o'taman. Siz hozirgi videoroligimdan, bugun yozgan videoroligimdan nimani tushundingiz, nimani angladingiz? Izohlarda o'z fikringizni yozib qoldiring. Tushunmagan bo'lsangiz, videoni yana qaytadan ko'ring, diqqat bilan kuzating va tushunganingizni yozing. Shikoyat qilish emas, tushunganingizni, anglaganingizni yozing. Shikoyatlaringizni emas. Xo'p, barchangizga sog'lik, salomatlik, tinchlik, xotirjamlik, xonadoningizga xayr va barokatlar tilab qolaman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, qadri baland qadrdonlarim.